endi yana bu joyda bitta bir zarur masalani bizlarga keltiribtilar ekanki fihiy kitoblarda bu narsani bayonini aytibdilar erkak kishi albatta shu majburiyatlarni hozirgi paytda bajarishlik kerak bo'lgan birinchisi o'sha ayolni satrga olishligi ya'ni muhofazasi erkak kishini zimmasida bo'ladi muhofazasi qanday bo'ladi o'sha uh, xonadonida xotirjam yashashlikka bir xavf xatar bo'lmaslikka yoki bir begona erkaklar uh, o'sha xonadonga bir bostirib kirishlikka hujum qilishlikka yo bir uh, aytaylik bir noshariy holatlar sodir bo'lib qolishlikka ehtimoli bo'ladigan narsalardan mutlaqo uh, masalan chorasini qilib muhofazaiga olishlik bu uh, ayolni haqqi bo'lar ekan erkakni zimmasidagi endi ikkinchisi unga tahoratni namoz ro'za kabi zarur bo'lgan ilmlarni o'rgatib qo'yishlik bu nima ekan erkak kishini burchi hisoblanar ekan o'zi bilganicha o'rgatish kerak bo'ladi bilmasa o'sha kitoblarni olib kelib mana bu kitobdan o'qib oling manu kitobda mana namoz masalasi meselə, tahorat masalasi bor ekan deb shuni aytib unga bildirib qo'yish kerak yoki ayollarni o'zlariga taalluqli bir masalalar bo'ladigan bo'lsa bularni o'sha biluvchi domlalardan bil so'rab borib keyin ularga aytib tushuntirib qo'yish kerak ekan uchinchisi e'tibor beradigan joyimiz haloldan taomlantirishlik ya'ni u biz qanday topib kelyapmiz to'g'rilik bilan topib kelyapmizmi o'g'irliq bilan topib kelyapmizmi ayol kishi bilmaydi lekin biz ollohdan qo'rqqan holatimizda ro'zg'origa topib kelayotgan mablag'larimizni pul topib kelamizmi xarajat olib kelyapmizmi boshqa olib kelyapmizmi demak hammasi shar'iy tomondan halol tomondan olib kelib ularni yedirib ichirishimiz kerak shuni aytyaptilarki mobodo o'sha harom tomondan yegizib ichkizgan bo'lsa o'sha go'shtni do'zaxni azobida kuyishlikka haqli bo'ladi deyaptilar endi to'rtinchisi unga zulm qilmaslik hech kimga zulm qilishlik mumkin emas ekan bizni shariat islomiyada shu qatorida demak erkaklar ayollariga mutlaqo zulm qilmaslik bu shar'iy e, qonun shar'iy qoida hisoblanadi